O'zbekiston Superligasi 4-tur. Navbahor, Surxon, 31 mart, Namangan shahri, markaziy stadion, soat 19:00. So'nggi o'yinda g'alabani qo'ldan boy bergan jamoamizga bu safar joriy mavsumni omadsiz tarzda boshlagan termizliklar raqib bo'lishadi. Yaralangan sher misoli maydonga tushadigan lochinlar bu safar o'z muxlislari oldida zafar quchishi uchun bor imkoniyatlarini ishga solishi zarur. O'z navbatida uchar tulporlar ham jamoamizga munosib qarshilik ko'rsatishga intilishadi. Qisqasi, keskin kurashlar ostida kechadigan jangni bevosita stadionda kuzating va sevimli jamoamizni munosib tarzda qo'llab-quvvatlang. G'alabasiga madadkor bo'ling. Dovrug'i doston, Navbahor muxlislari.